Bu joyda odob saqlash kerak. O'tiringlar. Rasululloh alayhissalom biz seni yaxshi ko'ramiz degan tog'da turibmiz. Biz Uhudni yaxshi ko'ramiz biz ham. Rasululloh yaxshi ko'rgan joyni biz ham yaxshi ko'rishimiz kerak. Boshqa birorta joyda bu joyda Rasulullohga yetgan azor yetmagan Rasululloh alayhissalomni muborak boshlari yorilgan, tishlari singan. Azizlar Rasululloh alayhissalomga bo'lgan muhabbatni shu joyda ko'rsatish kerak. Bu joyda kelib faqat videoga olish yo og'izni ochib ketish uchun emas. Bu joyga biz bilasizmi nimaga keldik? Shu Uhud tog'ini Rasululloh alayhissalom bizni yaxshi ko'radi. Biz uni yaxshi ko'ramiz deganliklar uchun yaxshi ko'ramiz deb keldik shu joylarga biz. Uhud jangi shu darajada tarixda qolganki, undan oldin ham bundan keyin ham bunaqangi joy bo'lmaydi. Dunyoda tog' ko'p azizlar. Bu tog' dunyoda yagona tog'. Boshqa birorta tog'qa Rasululloh alayhissalom bu gapni aytmaganlar. Shu tog'qa aytganlar biz seni yaxshi ko'ramiz deganlar. Biz o'sha joyga keldik mana aynan. Siz turgan joy, men turgan joy, sizlar hamma shu joyda turgan joylar. Azizlar Rasululloh alayhissalom muborak qadamlari tegan. Ajomat shuni hurmatidan jasadlarimiz do'zaxqa harom bo'lsa. Amin. Ajomatki Rasululloh alayhissalom bizni shafoat qilsin. Amin.